Hello YouTube, sizlar bilan Mashazimjon. Meni yangi videomga xush kelibsizlar. Bo'lmasam biz bugun bu qishlog'imizni ko'rib chiqamiz. Bo'lmasam let's go. Va mana do'stlar, chiroyli gullar ekkanmiz. Mana bu uyimiz. Yo-mayo. Nima qilib tashlagan? Nima? Обзор danoq. Обзор danoqmi? La'nat. Xullas. Bu haromi joyni o'zimiz narsa qilamiz. Endi do'stlar, men qaroqchi bilan ham video ololmayman. Biz u do'stim bilan hayotda ham urushib qoldik. Mana bu shu uy. Sanoqlarda hech narsa yo'q. Bekor portlatdi. Mana bu yotoq. Kimdir loy qo'yib tashlabdi. Mana. Nimaga tomog'im g'alati desangiz, men kasal bo'ldim. Qaranglar, biz bunda nima yozib qo'yganmiz? Birinchi uy. Xullas, bu oddiy uylar, bu bank. No, sandiq ochilmas ekan. Ya. Xo'sh, mana bu quduq. Yo'q, menimcha bu yerda hech narsa yo'q edi. Va bitta joy bor. Mana musurka o'qishingiz mumkin. Bu yerda yo'q, shuncha musulmon bo'lib ketadi ya. Yallanadi. Xo'sh, biz ham balki musulmonlarmiz. Voy ketdik. Yallanadi. Bo'ldi. Ha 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 ta na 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 no no ni ni o i e i o i i o i o i. Oh, mana do'kon. Bu yerda mevalar sotilar ekan. Yeydigan narsalar. Bu yerda yo'q ekan. Yaxshi. Bu yerda bo'laklar. O'tlar. Yaxshi. Buning ichida bu yerga kirdik. Endi balkim maktabimizga boramiz. Bu xohlagan sinfga qo'yilgan. Endi ota-onalar majlisiga bu doska yana alohida qanday zo'r. Videoga like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin, chunki men tug'ilgan kunimgacha 10 mingta obuna bo'lishim kerak. Obunachi yig'ishim kerak. 10 mingta obuna. Tug'ilgan kunim esa 2-fevral. Da 2026-yil 2-fevral kunida. Xo'sh. Yana nimalarimiz bo'ldi? Yer la'nati. Uzr do'stlar, uzr. Uzr do'stlar. Bizda bitta joy bor, romantik. Mana bu to'xta, bog'. Bog'. Mana bog' deyilgan hozir. Bog'. Mana bu yo'llar ham chiroyli. Mana suv kerak bo'lsa, suv bor. Bu yer kechqurun o'ta chiroyli bo'ladi, do'stlar. Ya qarang, mana u yonadi. Xo'sh, endi bir zo'r joyni ko'rsatmadim. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. 3, 2, 1. Va mana atmosferani qaranglar. Yo-mayo, chiroyliligini tepada. Xo'sh, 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 xo'sh. Yo-mayo, my God. Keyingi videodan, xo'sh do'stlar, keyingi videoda nima ko'ray? Yes, qayoqqa qaraysiz? Xullas, do'stlar, keyingi videoda nima qurishimni kommentariyada yozib, like bosib, kanalga obuna bo'ling. O'sha men tug'ilgan kunimgacha yoki 100 mingta yoki 10 mingta bo'lishim kerak. Tezroq bo'linglar. Bye bye.